Hali o'ta katta biznes plan tuzaman deb o'ylaydigan oshnam bugun yozyapti. Men oshna boyib ketdim, deyapti Rossiyadan. Men bugundan muvaffaqiyatni kalitaman, deyapti. Nimaga, nima oldi desam, koronadan kredit olib o'chirib, endi to'lashim shart emas, deydi. Sen ham O'zbekistonda banklar bo'lsa, shunaqa qilib kredit olib, приложение sini o'chirib, hech kim bilmaydi, deyapti. Haligi bolada quruq salfetkani har xil sharbatlarga botirib, влажный qilib sotaman deb o'ylab yuradigan bola bor-u. Xuddi shu bola Yo'ldosh degan oshnamiz sun'iy поле ga borib olib, Telegram gruppaga video tashlagan. Sun'iy yo'ldosh o'ylab topdim deb. Telegramda bir kun секретный chat och, dedi. Nimaga desam, Durov bilib olmasligi kerak edi, puli ko'p, dedi. Bitta ochsam, qishda, deydi, gazli suvlarni gazini ajratib, gaz заправка ochib beraman, deyapti. Bu любой suyuqlikni olib turibchi, shpritsga preparat bo'lishi shart emas. Солярка ni o'zini ham tomiriga haydab yuborsanglar, miyasiga foydali edi. Rahit pahit emasmikin deyman. Bunday qarab turib, bepushtlikni reklamasimikin mana shu bola deymanda, to'g'risi.